Assalomu alaykum. Oldingi safar biz mana bu maketni tuzishga kirishgan edik va ishlarimizni bu yerdagi kichkinagina mamut chekboxlarimizni tuzib tugatish bilan to'xtatgan edik. Bugungi videoda nima qilamiz? Saytimizdagi mana bu markaziy qismni oxiriga yetkazamiz. Undagi elementlarga 3D effektini berishga harakat qilamiz. Saytimizning pastki qismini tugatamiz, oxiriga yetkazamiz va undan keyin saytni Gitga joylab, GitHubga joylab, uni qanaqa qilib Netlify saytida ommaga ko'rsatish mumkinligini ko'rib o'tamiz, xudo xolasa. Unda sekin ishni boshlaymiz. Oldingi safargi holati mana bunaqa edi. Endi men bu yerda ba'zi narsalarni o'zgartirib olsam, masalan, men bu yerda League of Justice degan narsasini nomini o'zgartirib olaman, Tenet filmini nomiga. U bizda yuqoridagi qismda edi. Tenet deb yozamiz. Keyin bu yerda sanasi bor edi. Mana masalan, bu yerda 30 avgust yozgan ekanmiz, hozir 6 sentyabr, shunga moslab to'g'rilab qo'yamiz. Endi bu narsa o'zi backenddan kelinadigan narsa, bugungi videomizga moslash uchun shuni to'g'rilab qo'yibman. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz, mana bu yerdagi checkboxlarimiz bor. Ularni asl ko'rinishi. O'sha narsalarni bekitib qo'yishimiz kerak. Buning uchun bizga CSS dagi visually hidden degan klass yordam beradi. Bu elementni ko'rinishini yo'q qilib qo'yadi, lekin u dom shajarasida, ya'ni HTML da tuzilmasida o'rnini yo'qotmagan bo'ladi. Seat checkbox klassli elementlarga visually hidden beraman. Visually hidden berasam, ularimiz bo'ldi, ko'rinmaydigan bo'ldi. Hoverda to'g'ri ishlayveradigan bo'ldi. Maketga ko'ra bizda 4 ta qator bor va har birda qatorda 10 tadan joy bor. O'sha narsalarni qanaqa qilib to'g'rilash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Buning uchun men quyidagicha ish qilaman. Birinchi o'yilimizni ichida yoki umuman olganda buladigi bitta lini mana tugal oxirgacha qilib oldim-da. Men bu yerda endi bittasini mana bu yerga ko'chirib izoh ko'rinishiga keltirib turaman. Men uchun qanaqadir bir shpargalka vazifasini o'tab tursin deb. Keyin bizaga mana bu OL'ni o'zini ham avvalo qolamiz, ya'ni bizda bor ekan OL cinema seats va uni tugash qismi. Bu biz uchun reference, ya'ni shpargalka vazifasini bajarib turadi. Cinema seats ichida hozircha hech nima yo'q. Biz bunday qilamiz. 4 ta OL va har birining ichida 10 tadan li bor ko'rinishdagi tuzilmani yasaymiz. Uni emmet yordamida osonlashtirib olishga harakat qilamiz. Demak, bizda OL imzani klassi cinema seats list ekan. OL cinema seats list. Undan bizaga nechta kerak? 4 ta kerak. Har birining ichida nima bor? Li bor. Unimizning klassi nima ekan? Unimizning klassi cinema seat. Undan bizaga nechta kerak har birta qatorda? 10 ta kerak bo'ladi. Uning ichida bizda bor ekan input. Unimizning type checkbox. Keyin u inputimizni mana bu name degan narsasi bor. Mana shu name'ini bunday qilamiz. Bu yerdagi maketda mana bu birinchi qator bo'lsa, bu row 1 seat 1 2 3 4 5 6, row 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 shu tarzda ketsin deymiz. Uning uchun biz name'ini teng deymiz. Row 1 seat dollar deymiz. Mana bu 1ni keyin bu kengayib bo'lgandan keyin ochib olamiz, xudo xolasa. Bu joyimizni, joylarimizni name'ini to'g'riladik. Undan keyin uni klassi bor ekan. Seat checkbox va visually hidden degan. Bu narsalarni ham beraman. Inputimizdan keyin davomida bizda kelyapti. Mana bu span seat control degan. Span seat control. Undan keyin uni ichida bizda kelyapti seat number degan narsa. Demak, uni ichida kelyapti spanimiz seat number. Raqamlarimiz boshlanadi 1dan. 3ning uchun mana bu dollardagi qilib qo'yamiz. Xudo xolasa bu to'g'ri chiqib berish kerak bizga. Yuqoridagi natija uchun shu narsani joyladik. Aytgancha bizda label degan narsamiz qolib ketib qopti. Ya'ni mana bu label line ichida edi. Demak, inputdan oldin kelyapti. Inputdan oldin label klassi seat. Uning ichida input bor deymiz. Va mana shu narsani kengaytirib olamiz. Juda ham ko'p narsa chiqadi. Ba'zi narsalarni to'g'rilashimiz kerak. Masalan, mana bu joydagi label for'ni.
Hammasini bir vaqt o'zida to'g'rilash uchun Ctrl F2 ni bossam bo'ladi. Tanladim. For degan narsani olib tashlayman. Va mana shunaqa nisbatan uzunroq matnni to'g'rilayotganda mana bunaqangi ish qilgan yaxshi. Ya'ni shriftni kichraytiradigan bo'lsak, biz bilmasdan biror bir narsani noto'g'ri o'chirib yubormaymiz. Hop, endi sizlarga sal ko'rinishi qiyin bo'lishi mumkin. Mana bu ko'rinishni olib ketishga harakat qilaman va Word Wrap'ni o'chirib qo'ydim. Buni Visual Studio Code'da Alt Z tugmalari bilan qilishingiz mumkin. Hop, biz nima qilamiz? Label'larni o'zini qatoriga tushiramiz. Ularning ichidagi inputlarimiz ham o'zini qatoriga tushib oladi. Undan keyin har bitta inputni ichidagi mana bu klasslarini inputni boshiga joylaymiz. Uni ajratib olish oson bo'lishi uchun. Har bitta inputimizdan keyin bizda span kelyapti. Spanni keyingi qatorga tushirdik. Spanimizning ichida seat number bor. Unimiz tugayapti. Labelimiz ham tugayapti. Li'miz ham tugadi va har bitta li'ning orasida bitta joy qoldirib ketaman. Va bir ovora tekshirib chiqaman. Hammasi joyidami yoki yo'qmi? Bizda birinchi raqam row 1 seat 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 yaxshi 10 gacha to'g'ri keldi deysanmi? Endi mana bu yerda bizam bittiga row 1 degan narsani row 2 ga o'zgartirishimiz kerak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mana shu joygacha bizda bu row 2 bo'ladi. Undan keyin pastroq tushamiz. OL larning orasida joy qoldiramiz. Mana buni biriktirib qo'yaman. Bunimiz bizda row 3 bo'ladi. O'p keldik, row 3 qildik. Buni birlashtiramiz, OL larning orasini ochamiz va mana bunisi 4-chi qator bo'ladi. Row 4 seat 10 bo'ldi. Hop, oraliq joylarini to'g'rilab chiqadigan bo'lsam, demaymanda bu OL'imiz kelyapti. Natijani ko'rib olaman. Mana hammasi esanman joylashib oldi. 1 dan 10 gacha son bor har birini ichida. Endi ularning stillarini albatta hozir to'g'rilaymiz. Qiladigan ishimiz. Biz raqamlarni to'g'ri joylab chiqdik. O'rin raqamini aytdik. Endi mana shu holatda misol har bitta seat number uchun balki nechinchi qator ekanligini ko'rsatib turuvchi yozuv berilishi mumkin. Bizda mana spanga area label berib yuborsak ham bo'ladi, lekin ichida 7 deb yozilgan. Shu paytda biz nima qilamiz? 7 raqamini o'z umumiy olganda qanaqa o'qilayotganligini bilish uchun inspect qilaylik. Mana bu joyda bizani accessibility bo'limimizda list itemni ignore qildim deb aytibdi. Xo'p, inputimiz bo'lsa checkbox 3 deb aytiribdi, ya'ni qiymati va hozir 3 raqamimizni e'tiborga olinmadi deb aytibdi. Mana shu holatda biz harakat qilib ko'rishimiz mumkin. Hozir barobari yengil oladigan bo'lsak, bunimiz e'tiborga olinmadi deb aytibdi. Shuning uchun biz mana bu seat controlni labelni berishga harakat qilib ko'ramiz. Area labelni. Va umid qilamizki, bu bizga bu yerdagi ma'lumotni o'qish uchun yordam beradi, imkoniyati cheklanganligi. Demak, mana bu span seat controllarni hammasiga menda hozir nechtasi tanlandi desam, 41 ta selection bo'pti. O, birinchidagi izoh sifatida qolganimizni o'chirib tashlayversak bo'ladi hozir. Demak, seat controllarga area label beramiz. Va ularimizni nima deymiz? Mana bunisi bo'lsin. Masalan, row 1 seat 1. Va o'shani tekshirib ko'raylik. Nima gap, nima so'z? Area label row 1 seat 1 deb yozildi. Shu narsani biz endi o'qib beradigan darajada qilib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunimiz qiymat sifatida kelyapti yoki input. Inputga mana labelni ko'radigan bo'lsak, row 1 seat 1 degan narsasi kelib chiqyapti. Undan oldin agar biz mana bu area labelni olib tashlaganimizda
inputni olib qaraydigan bo'lsak, 1 deb yozgan bo'lardi faqatgina. Ya'ni mana bu yerdagi 1 derdi. 1 nimani anglatadi? Imkoniyat cheklanganlar mana bularni yo'qolishardi. Shu vaziyatda biz nima qilamiz? Endi row 1 seat 1 degan narsamizni olamiz-da, men har bitta o'rin uchun uni to'g'ri qiymatlarini joylab chiqaman. Keyin bizga xudo xolasa men hozir o'sha payt nisbatan ko'p vaqt olganligi uchun videoni to'xtatib turaman deb pauza qilib, tugatganimdan keyin ko'rsataman. Men esanoman elementlarga area labellarni berib chiqdim. Endi tekshiramiz. Mana masalan bu labeli bo'yapti. Row 3 seat 3 input tutadigan bo'lsam, uni labeli bo'ladi row 3 seat 3. Ya'ni biz nima qiymat bergan bo'lsak, buni imkoniyati cheklanganlar ham bemalol ko'rib, ma'nosini tushunib olishlari mumkin bo'ladi. Va imkon boricha biz hozirdan ham misol uchun o mana shunaqa narsani to'g'rilasak bo'lar ekan, imkoniyati cheklanganlar deyishimiz mumkin-da, lekin hamma ham bu sohaga yangi bo'lishi mumkin yoki hamma accessibility imkoniyatini o'rganmagan bo'lishi mumkin. Kam-kamdan bo'lsa ham o'rganib borishni tavsiya qilaman. Mana bu web dev degan saytda ichidagi imkoniyatlardan. Bularda xo'sh, mana bu yerda accessible to all degan qismini ko'radigan bo'lsangiz, har xil qisqa lo'nda chiroyli maqolalar bergan foydasi edi, xudo xolasa. Mana bu elementlarni joylashtirdim. Endi bu yerda 2-chi va 3-chi qatordagi 5 va 6-chi o'rindiqlar VIP o'rindiqlar bo'ladi. Shuning uchun ularni men topib olishim kerak bo'ladi. Demak, row 2 seat 5 degan narsani topaman-da. Mana bu seatga o'rindiqqa sal kattalashtirib olsam VIP seat VIP degan klassni qo'shaman. Mana shunda mana 5-inchisiga qo'shdim. 6-inchisiga qo'shdim. Endi 3-chi qatordagi shunaqasini topib olaman. 3-chi qatordagi 6-chi o'rindig'imiz shunaqa bo'lishi kerak va 5-chi o'rindig'imiz shunaqa bo'lishi kerak. Mana bizda bular yashilga aylanib olishdi. Balki bularni ham mana VIP ekanligini bildirib qo'yishimiz mumkin. Area label ichida VIP seat deb. Yoki VIP. Prosta ma'lumot uchun qo'yib qo'ysak, xudo xolasa foydasi tegishi mumkin bo'ladi buni. Labelda. Mana bunda. Va mana bunda. Demak, imkoniyat cheklanganlarda bunda ko'radigan bo'lsa, shunaqangi narsa yozildi. Xo'p, yaxshi. Biz ularni esanoman to'g'rilab oldik. Endi ularni orasini ochishimizga sal chiroyliroq qilishimiz kerak bo'yapti. Men bu holatga keltirib olaman-da. U joyda birinchi har bitta qatori mana bu cinema seats list degan narsamiz bor, orasini ochib olishim kerak. Nima uchun? Cinema seats list klassini qidiraman va margin bo'ldi buni taxminan 20 deb ko'raman. Ularimizni orasi ochildi va bizda bu chiroyliroq ko'rinishga keldi. Endi bu yerdagi cinema seats degan narsani o'zini topsam, unaqa narsamiz hozir yo'q ekan, shuni joylaymiz-da. Margin topini etishimiz mumkin, masalan 20 deb. Tepadan orasi oshirib olindi. Yoki biz buni tepadagi joyga berganimiz to'g'riroq bo'ladi mantiqan tomonidan, chunki biz tepadan pastga qarab tushib qo'yamiz, o'shanisi marginlar bilan ishlashda noqulayliklarni oldini olishi mumkin. Biz bularni mana to'g'riladik. Bemalol tap-tap qilib aylanib chiqishimiz mumkin. Biron bittasini tanlashimiz ham mumkin. Shunaqa ko'rinishda bemalol mana mishkada ham sichqonchada ham ishlashimiz mumkin. Hammasi joyida. Bu narsani yaxshi oxiriga yetkazib oldik. Endi qiladigan ishimiz maketga sal o'xshash uchun mana bu 1 2 3 4 5 1 2 3 4 qatorlar raqamlarini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Uning uchun cinema seats list elementini bezovta qilamiz. Bu narsani before va after elementi bilan ishlaymiz. Before va afterda nimalari bo'ladi? Xo'sh, ularda content bo'ladi. Bundoq qilamiz, misol uchun bu 1 deb qo'yish mumkin. Hammasi hozir 1 paydo bo'ldi. Endi content degan narsasini biz sal boshqacharoq beramiz. Birinchi contentlarga oid bo'lganimiz mana colorni berib ko'ramiz. Color oq rang bo'lsin. Font size sal kichikroq bo'lsin deb ko'ramiz. Va endi quyidagicha ish qilamiz. Before va afterga bir xil stil beriladi deb aytsak.
Cinema City, Cinema City listda Nth child. Yəni bizə bu da first child bo'lganimiz to'g'ri. Birinchi farzandida before-ni content bir bo'lsa. Xo'sh. 2 3 4 5 ham bo'lish kerak. Demak, bunisini bir qilib oldik. Endi qiladigan ishimiz shu narsani ko'chiramiz. Before va after-ni content bo'ladi. İkincisi nth child'li narsani biz first child'li narsani nth child deymiz edi, ikincisi deymiz. İkincisi bo'lgan holatda bizda uning raqami 2 bo'lsin. 2 2. Keyingisini olamiz, 3-chisi, 4-chisi qilib shunaqa qilib joylashtiramiz. Tak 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 tak. Tak tak tak. 1, 2, 3, 4. 4 ta qator bo'ldi. Elementlarimiz joyida. Biz qatorni raqamini bilib olamiz. Va bularni font size'ini yana ham kichraytirishga harakat qilib ko'raylik. Kattaroq joyga uchun. Xo'p, yaxshi. Endi bular sal teparoqda turganday tuyulyapti menga. Uni to'g'rilab olishimiz uchun biz cinema seats listga Elan items center beramiz. Raqamlar qatori markaziga turib olishdi. Qiladigan ishimiz mana bu ekranni pastga qaratishimiz kerak. Xo'sh, buning uchun birinchi uni to'g'ri yozganmi-yo'mi ko'rsak, Tenet movie poster, cinema poster degan narsamiz bor ekan. O'shani qidirsak, u demak berilmagan ekan, u cinema screen ichida. Unda cinema screen'dan so'ng cinema poster aytamiz. Biz unga transform origin beramiz. Center top. Tepa tomondan o'zgaradigan bo'ladi va transform xususiyatining ichida rotate x x o'qi bo'yicha buramizni 45 gradusga deb ko'rsak. Burilyapti-yu, lekin perspektiva tabiiylik bilinmayapti. Uning uchun biz mana bitta perspektiva beramiz, taxminan 2000 piksel joydan qarayotganday bo'lamiz unga deb. 45 gradus teskari tomonga burdi. -45. Mana bunaqa qotdi. Biz demak bundagi darajani bundoq qilamiz va qaysidir holatda, misol uchun mana hop 60 qilib ko'raylik, bizga to'g'ri kelarmikan? 60 piksel qildik. Bizda bu ekranni mana taxminiy ko'rinishi ko'rsatilgandek bo'yapti. Lekin men buni 1000 piksel deb ko'rsam, yanada bunday bo'ldi-yu, menda 2000 pikselli joyda ekan 65 gradus deyman. Bu holatga keldi. Endi ko'rib turasizlar, mana yodiga joyimiz bo'sh qolyapti. Rasmni tabiiy holati. Unda biz qiladigan ishimiz. Mana shu image bo'yini ko'rdik. Mana 106 piksel bo'yotgan ekan. Uni ot elementiga o'shancha bo'y beramiz. Height 110 deb qo'ya qaraylik. 110 piksel bo'ldi. Xo'sh, endi otasiga aytgancha men otasiga emas, buni o'ziga berib olay. Height 110. Xo'sh. Bunimiz o'rganimizdan sal boshqacharoq ko'rinmoqda. Ha, adashmasam, preserve 3D degan narsamiz bor edi. Transform style preserve 3D. Doq ko'ramiz edi. Height'ini beraylik 100 piksel deb. Nisbatan kichrayib ketib qoldi. Xo'p, biz bundan qilamiz unda. Buni orasidagi marjinni olib tashlaymiz edi. Ota elementi bo'yini. Xo'p, bunda ko'tarib ko'rishimiz mumkin yoki bundan height top turib rasmga berib ko'rishimiz mumkin. Xo'p, rasmimizdan shunda height'i 120 piksel bo'lib ko'rsin. 120 emas. Xo'p, tabiiy holati mana bunda bo'yotgan ekan. Endi, xo'p, men buni hozir aylanadigan yo'limizdan topib olaman bunga yoki hozir qaraydi. Bu shunaqangi holatda turib tursin-da, deyingira olsam, mana shu holatda turibdi. Pastiga maydonni ham 3D yordamida to'g'rilashga harakat qilsam, demak, bu cinema screen, undan keyin cinema seats degan narsamiz bor. Cinema seats degan narsamizdan tanlaymiz. Unda aytamiz. Buni markaziy nuqtasi center
Bo'tdim bo'lib ko'rsin. Va qiladigan ishimiz, demak, uni rotate qilamiz 65 gradusga. Hop. Bunimiz ko'pligi qotdi. Sekin moslashga o'tamiz. Cinema seats. Bundoq qilsak, taxminan 45 gradus bizaga yetarli bo'lar ekan. 45 gradus yetarli bo'ldi. Endi mana bu ichkaridagi raqamlarni cinema seat degan narsani kelaylik bundoq qilaylik. Transform translate z 10 piksel deb ko'ramiz. Va seats degan qismimizni transform style preserve 3D deyimiz. Mana joylari o'rindiqlar 10 piksel sal tepaga ko'tarilgandek ko'rinmoqda. Mana buni 5 piksel deb ko'raman. Sal teparoq ko'tarib joylashib olishdi. Xo'sh, endi bizda bo'layotgan muammo bularni orasini birlashtirish. Biz kelinglar transform origin'ni boshqacharoq berib ko'ramiz. Cinema seats ga 50% 0 bo'lib ko'rsin. Sal teparoq turadigan bo'yotdi. Markazdan ishlaydigan bo'lib turib va tepa degan shuni berib ko'rsak. Hop. Bunimiz değerli foyda bergani yo'q. Bu holatga keltirib oldik. Mablag'larimizning hammasi ishlayapti. Hop, endi videoni to'xtatib, mana buni aylanib o'tadigan joyini to'g'rilab olaman, keyin davom ettiramiz. Davom etamiz. Biz buning uchun nima qilib ko'rishimiz mumkin? Demak, mana bu yerda qaranglar. O'rab turadigan mana bu joyimiz bor. Bitta yangilab olsam mana. U uzunroq bo'lib qoladi. Shu joyi men bo'yini kichraytiraman. Height'i 120 piksel bo'lsin. Nisbatan kichrayib oldi. Biz marjinni olib tashab turishimiz mumkin. Hop, height'ini 120 qilgandan keyin uni cinema screen'ga berib olsam, buni olib tashadik. Height 130 dedikmi? Mayli, 130 bo'lib qolsin. Endi mana bu yerdagi rasmni bo'yini sal cho'zishimiz kerak. Bu bolaga aytamiz, bu rasmga buni bo'yi 100 piksel kattaroq, kattaroq, kattaroq. Taxminan mana 240 piksel bo'lsin deymiz. Bunimiz cinema poster klassli elementimiz 240 bo'yotdi. Height'i 240. Shunda rasmlarimizni bu yerga qo'yib keladigan bo'lsak, esa mana to'g'ri joylashib oladigan bo'lishyapti. Xo'sh. Yaxshi. Endi sal mana o'rindiqlarning orasini ochib olaman. Seats list margin bo'ldimi? 30 piksel bo'lsin. Sal chiroyliroq bo'ldi. Endi oxirgi qatorda bizada yana mana margin qolib ketib qolganda, o'shani olib borishimiz kerak. Buning uchun biz nima qilamiz? Margin bo'ldimi oldim. Cinema seats list not last child oxirgi farzand bo'lmagan cinema listga mana buni beramiz deyman. Oxirgisida margin bo'lmaydi. Oldingilarida margin bor. Hop, yaxshi. Cinema seats qismini tugatib oldik. Bu nisbatan mana bu 3D smallroq effektga o'xshabroq turibdi. Mana bilan tanlasak bo'yotdi. Qiladigan ishimiz rasmni tegida rasm o'zini atrofida azi atrofasini dumaloqroq va tegida qanaqadir bir soyasi bor. O'shanasini berishga harakat qilamiz. Demak, bizda cinema poster degan narsamiz bor edi. Uni biz border radiusini beraylik 10 piksel deb. Sal chetlari dumaloqlashib qoldi. 5 piksel menimcha yetarli bo'ladi. Va shu narsamizga box shadow berishimiz kerak. Uni aytamiz. Box shadow. Box shadowimiz bo'lsin. X o'qi bo'yicha hech qayerga surilmaydi. Y o'qi bo'yicha 20 piksel pastga tushib ko'rsin. Tarqoqlik darajasi ham 20 piksel bo'lsin. Va o'zidan 10 pikselcha kichikroq bo'lsin rasmmi va rangi oq rangi sal boshqacharog'i bo'lsin deb ko'ramiz. Masalan, yarim shaffof varianti. Bundan bo'yotdi. Endi uni inspect qilib turib, bu yerdan yanada aniqroq qiymatda, o'lchamda to'g'rilab olishimiz mumkin. Xo'p, tarqoqlikni 2 barobar ko'paytirdim-da. Mana bu yerdagi 10 pikselni sal kichraytiraman. Va mana bu 20 piksel pastga tushirilgan xususiyatni mana bunda oqlaman. Rangimizni sal o'chartirishimiz mumkin. Mana shu yaxshiroq.
Uni kodini oldim, joyladim. Tekshiramiz. Masalan, hal. Sal bo'lsa ham yorug'lik tushib turganga o'xshayapti. Endi bu masalan, mana bunaqa hozir ko'rayotganingizda qora rangda, tumli rangda bor bo'lgan rasmdan bunchalik ham yorug'lik tushmasligi mumkin. Endi effekt uchun berib ko'rishga harakat qildik. Bizani o'rindiqlarimiz hammasi joyida. Qovotgan qismi pastdagi mana bu chegarasi va nuqtasi. Biz ularning orasini ochish uchun HR dan foydalanamiz. Demak, mana bu sectiondagi ishlarimizni ham tugatdi. HR ochdik. Pastda chiziqcha paydo bo'ldi. Hop. Yana bizga nima qilsak bo'ladi? Mana bu OL ni pastroq bu bo'limmi? Cinema City'si pastroq tortib ko'rishimiz mumkin. Buning uchun margin bottom minus 20 piksel deb ko'rsak, mana ko'rayotganingizdek, sal kamroq joy oladigan bo'libdi. Minus 20 qilganimizda hop, minus 30 qilamiz. Shu xususiyatni ko'chirib olaman. Cinema City'ga berib qo'yaman. Nisbatan yaqinroq turadigan bo'libdi pastdagi nuqtamizga. Eng oxirgi bo'limimiz mana bu joy bor. Shu joyda, ha, aytgancha mana bu yerda bizda disabled qilingan variantlar ham bo'lishi mumkin o'rindiqlarimizni. Biron bittasiga disabled degan attributni berib ko'raman. Disabled bo'ldi, bu ochiq. Buni bosib bo'lmasligi kerak va undagi effektlarni hozir ba'zilar qolib ketib qolgan ekan, uni ham o'chirishimiz kerak. Agar input disabled bo'lsa, unga kelgan qo'limiz anu yo'q, mumkin emas degan holatga o'tib qolsin deb ko'ramiz. Demak, checkbox disabled bo'lsa, seat controlimiz ana fond rangi unaqa va kursori not allowed mide? Not allowed bo'lsin. Not allowed. Mana bunaqa bo'ldi. Endi uni bosilgandagi holati bor. Agar disabled bo'lsa, bu boshqacharoq bo'lsin degan. Demak, control before opacity null bo'lsin. Ham yana pointer events none deb ko'raylik. Pointer events none. Hop, bosilgan effektda adashmasam labelga bergan ekanmiz, uni aktiv holatiga opacity esa 0.5% bo'yapti. Mana shu stilda hozir men nima qilaman? Labeldan topib olaman-da. Opacity 0.5 degan narsamizni yoki bundoq turib aktiv deb qidiraylik. Seat bosilganida mashina aktiv holatini nima qilsam? Seat bosilganda uni ichidagi seat control mana shunaqa bo'lsin deyman. Hozir bitta yangi olsam, ha, u ham bosilib qoldi. Seat active bo'lsa va uning ichidagi seat checkboximizga not disabled hammalan bossam naqa bo'ladi. Agar bunday qilaylik, checkbox disabled bo'lmasa, uni yonidagi narsa bosilganda opacity nima bo'ladi? Xo'sh. Sal noto'g'ridan ketib qolamiz, demak, knopka bosilganida agar checkbox disabled bo'lmasa, uni ukasi bo'lgan seat controlni opacitysini o'zgartiramiz. Mana bunda o'zgarmaydi. Mana bunda mana bosib turganimizda o'zgaradi. Xo'p. Qolganlarni ham disabled qilib ko'raylik. Nima gap, nima so'z? Bizda mana mana ham o'chirib qo'yildi. Demak, bizda disable qilingan varianti ham to'g'ri turibdi. Faqat endi mana bu disabled bo'lganda seat controlda kursorni not allowed qilib qo'yishimiz kerak. Hop, bizda not allowed yana qayerda berildi? Disabled bo'lsa kursor pointerda pointer events none. A bo'ldi, tushunarli. Mana naryoda ga qismini olib tashlayman hozir. Hozir not allowed button olib tashladim, qaraylik. Mana bu yerda demak, bosilmaydigan bo'la olishi uchun disabled bo'lganida disabled bo'lganida hozir not allowed disabled bo'lsa, undan keyingi elementni kursori
not allowed bo'lsin. Labelni o'zidagisini olib tashlashga to'g'ri kelishi mumkin. Labelni o'zidagi cursor pointerni olib tashlaymanda. Hozir seedda cursor pointer bor edi, uni olib tashlayman. Men seed controlga beraman uni. Nima bo'ladi? Mamlada bo'lsa endi mumkin emas. Nega? Endi bosiladigan bo'lmayapti. Ya'ni bosilish imkoniyatiga yo'qligini ko'rsatyapti. Disabled bo'lgandagi holatini ham ko'rib qo'ydik. Mana bunday bo'ldi. Disabledda boshqa stillari ne, bir yaqqa ham olib kelib qo'yaman. Ya'ni bu oddiy active holat degan disabled bo'lmaganda pointer events nan menimcha bo'ldi. Buni mana oxirgacha yetkazib oldik bu holatini. Endi pastdagi bo'limga o'tamiz. Pastdagi bo'limda mana bu narsani tuzib olishimiz kerak. Bu bizani footerimiz bo'ladi. Xo'sh, demak biz hozir section C nimaga chiqsa edik. Bunda yopib qo'ysak HR dan keyin footer bo'ladi. Unimiz bizada movie info edi. Footer form footer bo'lsin. Keyin uni ichida mana bu yerda 3 ta anaqas keladi ro'yxati. Mana bu yerdagi narsalarimizdikini. Uni aytamiz. UL deymiz. Hop. Seeds color legend. Ranglarini legendasi. Uni har birini ichida nima bo'lishi kerak? Bitta ana dumaloqcha standart $10 yoki buni biz seeds prices deyman. Unda bizada bitta seed price dan 3 ta bo'ladi. Hop, har birining ichidan dumaloqchasi, keyin uni qiymati bor. Endi aytadigan ishimiz bizaga bundan 3 ta bo'lsin deymiz. Dumaloqchasini boshqacha bir yo'l bilan qo'yamiz. Standart $10, VIP $15. Hop, mana bunisi booked qilinganini ko'rsatmoqchi bo'lsak, bu book deb yozib qo'yaman, lekin bu narsa bizada area hidden true bo'lsin. Imkoniyat cheklanganligi uni foydasi yo'q. Seats prices ga kiramiz. Endi bu yerda seats prices deb yozib ko'rsam, va tagida yozaman. Display flex, padding 0, margin 0, list type none. Mana bunday yomon bo'lib olishdi. Uni ichidagi seats price ga, ke seat price ga men aytaman margin right 15 bo'lsin deb oralari ochirib oladi, undan ham ko'proq deya qolaman. Keyin ularni rangi nisbatan xiroroq, kichikroq bo'lyapti. Colorni aytaman, unimiz demak colorni UL ga berib borsak ham bo'ladi. Colorimiz bizada bo'lsin 3 ta A. Font size'imiz 14 bo'lib ko'rsin. 3 ta asal to'g'li qilar ekan 3 ta D deymiz. Mana bunda bo'ldi. Endi har bittasini chap tomoniga ana indikatorni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun har bitta seat price before ni boshini qo'tiramiz. Unimiz nima bo'ladi? Contenti bunda bo'ladi. Har bitta seat price bizada display flex sifatida kesin deymiz. İçidigi narsa to'g'ri ko'rina olish uchun dumaloqchamiz 30 ga 30 bo'lsin. Border radiusi 50% bo'lsin. Hop, buni bitta inspect qilsak. Hop, bizada nega pastki tomondan hozir joy chiqib qoldi? Mana buni deb. Demak, 30 ga 30 sal ko'proq qilar ekan 20 deymiz. Ko'rinib turishi uchun background colorni red deb ko'ramiz. Mana bu qizil narsa ko'rinib oldi. 20 ham sal ko'proq qilar ekan mana uchun 15 qil deydi. Uni o'ng tomonidan margin right beramiz 10. 5 piksel qilsak ham bo'lar ekan menimcha. Yaqinroq turadi va ularni bo'y bo'yicha to'g'ri
ortada turuşunu ta'minlashimiz kerak. Align items center. Mana bunaqa bo'ldi. Xo'p. Orasini yana ham kattaroq ochar ekanman. Demak, 5 x 10 piksel. Har birining orasidagi joyi 35 piksel qilaman. 30 piksel qilaman. Endi bularning rangi sal boshqacharoq bo'lishi kerak. Agar mana bunisi bo'lsa seed price, bunisi bo'lsin. Seed price standart. Xo'p. Seed price VIP yoki standartga tegmas ekan bo'ladi. Oddiy holatiniki bo'lganligi uchun seed price book deymiz. Bu elementlarga klass berib oldim. Endi bularni hamma before ni rangini o'zgartirishga harakat qilaman. Xo'p, oddiy holatda unimizni variable bo'lsam, masalan, standart seed. Hammasini shunaqa bo'ldi. Endi agar u VIP bo'lsa, VIP bo'lsa, buni olamiz, olib kelamiz va buni VIP seed deb aytamiz. Endi booked bo'lsa, booked bo'lgan holatida booked seed deymanda, mana buni rangi bor edi, o'shanisini ko'rsam. Bizda 3ta seed ekan. 3ta seed deb beramiz-da. Xo'p, va mana disabled diga elementdan mana background color'ni ham o'shan bilan berib olganimiz tinchroq. Variable booked seed. Ranglar o'z holicha turibdi va mana mana bu booked'da ham xuddi shunaqa qilamiz. Hop, bunda qilib tursak. VIP emas, booked, ya'ni band qilib qo'yilgan variantda mana bunda bo'ladi. Ya'ni bizga foydalanuvchilarga nima qanaqangi ma'noda kelayotganligini e'tibor olamiz. Va bu yerda menimcha font size yana ham kichraytirish kerak bo'lishi mumkin. Yo'q, bu font size turadi, men ekranning masshtabini to'g'rilab oldim. Past tomondagi marginimiz bor edi, adashmasam konteynerniki. O'shanisini men hozir olib tashlayman. Margin bo'ldimi? 600 bo'lgan ekan. O'shani olib tashab qo'yaman hozir. Demak, konteyner margin bo'ldimi olib tashadik. Tadam. Va sal teparoq taqaymiz buni. Masalan 60 piksel tursin tepadan deyman. Endigi qolgan narsamiz bizda mana bu o'ng tomonda dan degan tugmamiz bor. Uni bizga UL dan keyin button type button hisoblarmidi? Yo'q bo'lmas ekan. Emitda hisoblarmidi deb sanab ko'rdim. Button type button, ya uzr, button type submit, chunki buni topshirishimiz kerak. Keyin biz aytamiz buni. Xo'p, mana bu formamizani klassi qanaqa edi? Ticket form submit. Ticket form submit bo'ladi va bu yerda done degan yozuvimiz bor. Uni stillarini beramiz. Xo'p, pastda. Ticket form submitimizni borderini olib tashlaymiz. Border none bo'ldi. Background color bo'ldi variable. Xo'p, bizda mana bu standart seed rangidan. Bunimizni paddingini to'g'rilaymiz. Paddingi har tomondan 10 piksel bo'lib ko'rsin, border radiusi 5 bo'lib ko'rsin. Yaxshi. Text transform uppercase color 3ta F bo'ladi. Nima bo'ldi? Va harflarini qalin qilib olamiz, orasini ochib olamiz. Qalin bo'lganda orasini ochsak o'qish osonroq bo'ladi deyishadi. Bunday qildik. Ikki tomondagi paddingini sal ko'paytiraman, 10 ga 20 deb ko'raman, sal chiroyliroq ko'rinishi uchun. Va biz qiladigan ishimiz mana bu footerimizni form footeri yoki ticket form footer deb aytsam buni. Ticket form footeri stilini o'zgartiramiz. Qanaqa deymiz? Biz uni mana bu prices qismidan oldim berishimiz kerak. Ticket form footer deb tursam. Aytamiz display flex, align items center, justify content space between. Orasi ochildi. Nega unaqa bo'ldi desak, bizda bu footer ichida UL bor,
Kimani bu bor? Ha, justify items bo'lib qoldi. Negadir VS Code ko'pincha shunda sal pan beryapti odamga. Hop, yaxshi. Faqat mana bu chekitdagi ingichka aro chiziqchalari kichikroq deb tuyulyapti menga. Fokus bo'lganligi opacity'si border'ını maşını 2 pikselin deyip koyu kalıyı hiç tekşir hemen. Hover deyem 2 piksel bu korsun. Hop, hover kısak. Da tellesek. Da. Hop, yakşı. Şimdi yuvargemize de beni korusuyla row seat yetti. Row seat. Torda betil vatta. O şuna sali yakılgın hal etti, bar vatta. Bize ki backend ki. Kays birini tellegen bu sey. Ve bunu basışımız imkaniyette bu vatta. Onge hem keliyle az gine. Hamba. Kursor pointer veremiz. Ve şu submitimiz. Basır gene de. Bir ki hover bu gene de. Biz opacity'sini ondan yetti kuramız. Ondan. 8 qilaylik de. Bosganimizda de yarim qilaylik. Hech narsa yuborilmadi deb aytdi, ya'ni hech narsa tanlanmagan edi. Biz mana bitta 4 kishi bo'lib bormoqchi bo'lsak, hammasi etilgan bo'lyapti. Mana shunaqa. Saytimizni ko'rinishi maketiga yaqinroq bo'ldi va bunu aldan etken buluşum mümkün mü? Yine tekrar et bu dediğim basam. Eğer buran bir sayette dizaynerle resmen uzun korgen basıyla lakin ona Photoshop, Figma, Sketch yoki başka format digi aynı içine korsa buradigen, inspect kısa buradigen varianti yok iken sada ona kındırı udur şeylege hacet yok. Ona resmen arasıyla ve tahminen işte uğrasıyla resimlerin onunla başkaca resim şrift yok basa yoki pulli şrift çetken basa onun onunla boshqacha shrift ishlatasizlar va shuna qilib umuman olganda ishni osonlashtirishingizda va amaliyotingizni vaqtini yoki amaliyotingizda qilish bo'lgan imkoniyatni orqaga surmasligingizga imkoniyat tug'iladi. Demak, men bilan tanladim, yana bitta yuborib boraman. Mana hammasi joyida. Demak, biz hozir sizlar bilan mana shu saytda qanaqa tuzish mumkinligini ko'rdik. Endi men uni internetga qo'yish ko'rsataman. Agar kompyuteringizga git o'rnatilgan bo'lsa, VS Code ichida bemalol mana bitta initialize repository deb aytishingiz mumkin. Men hammasini initial commit deb birinchi commitga joylab qo'yaman. GitHubda u uchun yangi repository ochishim kerak. GitHub new deyman. Bu yerda menda bo'lsin. Bunimizni oti nima edi? Hop, cinema ticket form demo. Yoki ticket form deb aytib boraman. Hop, bu yerda qolganlari kerak emas. Unimiz public bo'lsin, ichidagi kodini bemalol o'sha yerdan ochib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana buni olaman. VS Code ichida terminal ochaman-da, kodni tashlayman, Ctrl V qilib tashladim. Hop. Tak. Ba'zida mana ko'rasizlar ko'rinmay qolish odati bor. Demak, git remote'ni qo'shib bo'lmiz, uji bor ekan deyapti. Buni bo'ldi, keyin enter bosamiz. Bu bizga ma'lumotlarni push qilib beradi masterga va ozgina kutganimizdan keyin bu yerdagi rasm rasmda men loyihamiz eson-omon bu yoqqa kelyapti. Bu eson-omon bu yoqqa keldi. Endi men biror-bir eslasam, bu yerdagi rasmni men optimallashtirgandimmi yoki yo'qmi? Reveal in File Explorer. Demak, biz buni bitta olamiz, tiny png ga tashlaymiz. Mabodo katta o'zgarish sezmasak, demak, biz buni oldin optimallashtirgan bo'lamiz. Optimallashtiramiz. Adashmasam, 2 barmarlik yoki optimallashtirilmagan edi. Qani ko'ramiz. Yo'q, optimallashtirgan ekanmiz. Xo'p, unda yaxshi. Biz ma'lumotlarni GitHubga joylab oldik. Endi uni GitHub pages o'zida ham joylash mumkin yoki Netlify da ham. GitHub pages da qanaqa qilib? Biror-bir ko'rsataman va uni minusini aytib o'taman. Settings ga kirdim. O'p, pastroqda GitHub pages degan narsa bor. O'shanda men master branch dega root, ya'ni papkani o'zini ko'rsatgan deyman, save deyman. Lekin bu narsamiz bizda eson-omon ommaga chiqib olish uchun biroz vaqt oladi. Qanchadir vaqt 404 bo'lib turishi mumkin. Endi undan ham tezroq ishlaydigan variantini ko'rmoqchi bo'lsak, bitta o'zgartirish qilib turib, o'zgarishni push qilib yuborganimizda chiqadigani Netlify dan foydalansak bo'ladi.
Login qilaman. Agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, sign up qilishingiz mumkin. Men hozir mana GitHub yordamida login qilyapman. Azgina kutamiz. Mana. Login qildim. Endi Git'ni chiqaraman deyman. Ya'ni Git'dan yangi sayt ochaman deyman. GitHubdan uni olib kelaman deyman. Avtorizatsiya bo'ladi. Men oldin qilganligim uchun bu nisbatan tezroq o'tdi. Bu yerdagi holatim. Men ticket deb qidiradigan bo'lsam Mende şu nom aralashgan loyihani ko'rsatadi. Master branch'ini deploy qilgan deyman. Hozir deploy qildik. Mana esonoma kelib oldi Mamutga. Mana bu kiradigan bo'lsam, unimiz ko'rinmadi. Endi buni ko'rsatsa, yuqoridagi mana bu nomi sal aniqroq. Nima deydi? Noqliroq. Xo'p. Bu yerdagi nomini, masalan, domain settings'da Bunu o'zgartirib ko'raman. Buni o'zim bo'lsa ticket form MJ. Chunki mayoq. Demak, ticket form mayoq Netlify app bilan bemalol olib kirib, uni ko'rishimiz mumkin endi. Keyingi holat, biz yana nima qilishimiz mumkin bu yerda? Generalga qaytadigan bo'lsak, bu yerdagi informatsiya berildi. Kim qilganligi ko'rsatilyapti. Va mana shunaqa. Demak, biz xohlagan odam bu link orqali saytga kirib, undagi imkoniyatlardan foydalanib ko'rishi mumkin bo'ladi. Biz sizlar bilan bu videoda bir muncha narsalarni ko'rdik. Oldingi videoda ham ko'rib chiqdik. Oldingi videoning davomini ko'rsatib o'tib ketdik. Umid qilamanki, videodagi ko'rilgan narsalar, o'tirgan mavzular, ko'rsatilgan, yozilgan kodlar sizlarga foydali bo'ladi va malakani oshirishda yordam beradi. Va buni bilgan bo'lsangiz, agar bu mavzularni nisbatan kichkinagina takrorlash sifatida ko'rib o'tib ketdik. Endi, demak, mana shu maketda tuzilishdagi biron bir detallari bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldiringlar. Unga imkon boricha javob berishga harakat qilaman. Kanalda qanaqangi videolar ko'rishni xohlaysizlar, o'shani ko'ramiz. Misol, hozircha bittasi plan, bir nechtasi planda Sparta maketda tayinli chiroyli qilib tuzilishi. Keyin oldingi videoda aytganimdek, bizning Telegram kanalimizda bor, mayoq o'z degan, uni linkini videoning tagida qoldiraman, kommentariyada ham va mayoq.uz degan saytimiz ham bor. U saytda biz veb dasturlash bo'yicha darslarimizni joylaganmiz. Hozircha JavaScript kutubxonalari bilan ishlash va Photoshopda maketni boshini qotirish bo'yicha bir munchagina videolar joylangan kurslarimiz bor. Ularning narxlari haqida ma'lumotlar berilgan va agar biron bir tarif, bronzami, kumushmi uni sotib olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, SpongeBob degan kalit so'z aytinglar, botga yozayotganda va sizlarga 5% li chegirma beriladi. Shuna qilib shunaqa. Video yoqqan bo'lsa, like qo'yinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Obuna bo'lganingizdan keyin video chiqishi bilan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, uni oldingi qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.